baş P, o'tra P, ulanlı P, yalğız P, Ferhat pichoq o'yiniga kesib oldi qo'lini, ketay desa boltisi to'sib oldi yo'lini. Toshbaqajon tishida osmonga chiqdi, cho'chib ketib karvatdan yiqilib tushdi. Yet ezildi pas-pas, kichik ezdi ras-ras, endi kichik yig'ilmas. Top o'ynaydi paltoxun, top chaladi turdoxun. Top-topni daranglatib, top-topni qonqitib. P'ga A'ni qo'ysak, pa bo'ladi. P-A-pa. P'ga A'ni qo'ysak, pa bo'ladi. P-A-pa. P'ga O'ni qo'ysak, po bo'ladi. P-O-po. P'ga U'ni qo'ysak, pu bo'ladi. P-U-pu. P-A-pa-te, pat. T-A-ta-pe, tap. P-A-pa-ne, pen. P-U-pu-te, put. Parga Ta'ni qo'ysak, parta bo'ladi. P-A-pa-re, par, T-A-ta, parta. Kirpi bilan toshbaqa. Burun bir daryo sohilida bir toshbaqa bilan bir kirpi o'tgan ekan. Ular odatda ancha izlashib ketmasa-mu, lekin ko'ngillarida bir-biriga yomonlik o'ylamay, o'zaro hurmatlashib o'tadi ekan. Bir kuni toshbaqaning qo'rsig'i og'rib ketib, og'riqqa chidayolmay kirpini izlab ketdi. Kirpxon, sen nada? deb to'lab toshbaqa. Voy, men bo'ldi toshbaqa xo'jam, nimaga ko'kraylar? deb asta o'zidan chiqibdi kirpxon. Qo'zg'im o'ldirilib og'rib ketyapti. Faqat bilolmayapman. debdi toshbaqa. Buningga menda nima amal? Men ya tiyib bo'lmasam? debdi kirpxon. Hech bo'lmasa, men hamra bo'lib, daryo bo'yiga berib kelsang bo'ladi. debdi toshbaqa xafa. Bo'pti, borsam boray, debdi kirpxon toshbaqaga ergashibdi. Toshbaqa rozilik bilan kulib qo'yibdi. Ular daryo bo'yida qanqidek mundishibdi. Toshbaqaning qo'ltig'ini asta-asta saqiyibdi. Bir chaqda yiroqdan paraxodning poyezdning ovozlari anglanishga boshlagan ekan, kirib qo'rqib ketdi. Qaytib ketaylik deb turibdi. Bo'pti, kelsak ketaylik. Bu qo'rqanchoq. deb toshbaqa ilojisiz kirpiga ergashibdi. Keyin u ishkaylan Japonimi halovatini tang ko'radigan yaqin do'stlarni boqqatdi. Ularning inoqligi eldan elga tarilib, tillarda doston bo'lib bizga